elektr transportini texnik taftish va ishonchlilik fanidan 6-chi ma'ruza. Mavzu: transport vositalarini nosoz detal va qismlarini tasnifini tuzish va ishonchli ishlashni ta'minlash. Reja. Bugun 3 ta savolni ko'rib chiqamiz. Birinchisi: harakat tarkibining qismlari va uzillarini ishlab chiqarish va ularga xizmat ko'rsatishda shikastlanmaydigan nazoratni amalga oshiruvchi kompleks tizimlar. Ikkinchi: qattiq yaxlit quyilgan temiryo'l g'ildiraklarini shikastlamagan holda kompleks sinovdan o'tkazish. Uchinchi: vagonlar g'ildiray juftliklarini shikastlamagan holda kompleks sinovdan o'tkazish. Bugungi ma'ruza mavzuyimiz texnik diagnostikani shikastlamaydigan nazorat turini o'rganishdan iborat bo'ladi. Ya'ni statsionar shikastlamaydigan nazorat qilish komplekslarini o'rganamiz. Misol tariqasida o'sha poyezdning harakat tarkibining mexanik qismidagi ko'plab nosozliklar, ko'proq uchraydigan g'ildiray juftliklarini misol sifatida ko'rib chiqamiz. Ya'ni g'ildiray juftliklarini shikastlamaydigan nazorat qilish statsionar komplekslarini bir ikkita namunasi bilan tanishamiz. Demak, birinchi savolga o'tamiz. Harakat tarkibining qismlari va uzillarini ishlab chiqarish va ularga xizmat ko'rsatishda shikastlamaydigan nazoratni amalga oshiruvchi kompleks tizimlar. Temir yo'llarining harakat tarkibidagi bir xil turdagi ehtiyot qismlar va uzillarni, masalan, qattiq quyma vagon g'ildiraklari, g'ildiray juftliklari, g'ildiray juftliklari bandajlari, g'ildiray juftliklari o'qlari, quyma g'ildiray markazlari va boshqalarini katta hajmda ishlab chiqarish sharoitida avtomatlashtirilgan shikastlamaydigan sinov o'tkazuvchi kompleks tizimlaridan foydalanish maqsadga muvofiqdir. Negaki, katta hajmda ishlab chiqarish bo'lganidan keyin nazoratni, ya'ni tekshiruvlarni, taftish jarayonini ham tez amalga oshirish talab qilinadi. Negaki, katta hajmda ishlab chiqarish bo'lgandan keyin o'tdi bir kuniga juda ham ko'plab tayyor mahsulot ishlab chiqariladi. Shikastlamaydigan sinov kompleks tizimlaridan, shuningdek, harakat tarkib qismlari va uzillariga texnik xizmat ko'rsatishda ham foydalanish mumkin. Bunday tizimlarni qurish va qo'llashning o'ziga xos xususiyati bu konveyerli ishlab chiqarishda nazorat qilish va saralash jarayonini to'liq avtomatlashtirish avtomatlashtirilganida mahsulot ishlab chiqarish jarayonida mahsulotning bir necha sifat ko'rsatkichlarini bir vaqtning o'zida o'lchash uchun turli xil fizik usullarning birlashmasi. Bunday tizimlarni yagona standart loyihaga muvofiq yaratilganida boshqaruv tizimiga texnik xizmat ko'rsatish ancha soddalashtiriladi. Mahsulotni so'nggi etapda yig'ish joylaridagi ishlab chiqarish maydonlari kamayadi va sifatni baholash natijalari asosida texnologik jarayonni avtomatik boshqarishga o'tish mumkin bo'ladi. Shikastlamaydigan sinov vositalarining majmuasiga uning asbob-uskunalari, yordamchi qurilmalar qismi, shuningdek mexanizatsiya va avtomatlashtirish vositalari kiradi. Ikkinchisiga o'tamiz. Reja bo'yicha ikkinchi savol: qattiq yaxlit quyilgan temiryo'l g'ildiraklarini shikastlamagan holda kompleks sinovdan o'tkazish. 273 rasmda qattiq yaxlit quyilgan temiryo'l g'ildiraklarini shikastlamagan holda
kompleks sinovdan o'tkazish uchun mo'ljallangan avtomatik liniyaning namunasi ko'rsatilgan. Keyingi 274-rasmda esa qattiq yaxlit quyilgan temir yo'l g'ildiragining to'liq mexanik ishlov berilgandan so'ng fotosurati ko'rsatilgan. Ushbu shikastlanmaydigan sinovlarni o'tkazish uchun mo'ljallangan avtomatlashtirilgan liniyaga liniyada quyidagi birliklar mavjud. Birinchi, optik turdagi qattiq yaxlit quyilgan temir yo'l g'ildiragining geometrik parametrlarini aniqlash va nazorat qilish qurilmasi. G'ildirakni geometrik parametrlarini aniqlash va nazorat qilish bizga nima kerak? Ishlash, eksploatatsiya qilish jarayonida g'ildirak juftligini ishchi yuzasi relsga ishqalanadigan yuzasi yediriladi. Yedirilganidan keyin uni geometrik hajmlari, razmerlari o'zgaradi. Har bitta narsa uchun o'zini dopuski bo'ladi, ya'ni ruxsat etilgan hajmli va ruxsat etilgan razmerli. Masalan, o'sha g'ildirak juftligini bizga hozir bu yerda qattiq yaxlit quyilgan temir yo'l g'ildiragini namuna sifatida ko'ryapmiz. Undan tashqari g'ildirakni yana boshqacha turi bor, bandajli g'ildirak turi bor. Bandajli g'ildirak turi g'ildirak juftligi asosan ko'pincha tortuvchi harakat tarkibida qo'llaniladi. Negaki, tortuvchi harakat tarkibida o'sha tortish jarayonida, ishlash jarayonida baksavaniya rejimlari tez uchraydigan hol. Baksavaniya rejimi qachon uchraydi? Baksavaniya rejimi o'sha harakat tarkibi butun tortuvchi harakat tarkibi butun harakat tarkibi qo'zg'atayotgan paytda harakat tarkibi bilasizlar uzunligi juda ham uzun bo'ladi, og'irligi ham shunga yarasha bo'ladi. O'shaning uchun ikkita tortuvchi harakat tarkibi uzog'i bilan deylik O'zbekiston elektrovozi bo'ladigan bo'lsa, tortuvchi lokomotivida har bitta seksiyasida 6 tadan tortuv dvigateli bor. 6 tadan tortuv dvigateli 6 ta g'ildirak juftligiga ulangan. G'ildirak juftligida 2 tadan ishchi yuza bor. Shunda 6 ta dvigatelimiz bo'lsa, 6 ta g'ildirak juftligi 12 ta bitta lokomotivda 12 ta ishchi yuza bo'ladi. 2 ta lokomotiv oladigan bo'lsa 24 tagina ishchi yuza bor. Ishchi yuza ham juda ham kichkina maydonga ega bo'ladi. Endi tasavvur qilinglar. Necha ming tonnali harakat tarkibi, sostavi qo'zg'atib olish joyidan. Qanchalik murakkab narsa bu. Qo'zg'atish jarayonida baksavaniya bo'lib qolishi mumkin, ya'ni g'ildirak tortuvchi harakat tarkibida g'ildirak aylanayotdi, lekin harakatga sostav harakatga kelmadi hali. Ana o'sha jarayonda g'ildirak juftliklarining ishchi yuzalari yediriladi asta-sekin. G'ildirak chunki rels ustida sirpanishni boshlaydi, aylanishni boshlaydi joyida. Ana o'shunaqa jarayonlar ko'p uchraganligi uchun tortuvchi harakat tarkibiga bandajli qo'yiladi. U nima kerak? Bandajni yedirilganidan keyin o'sha nedopustimiy износ bo'lganidan keyin bandajni yechib boshqa bandajni qo'yib qo'yishadi o'rniga. Agar tselna litoy bo'ladigan bo'lsa, ya'ni yaxlit quyilgan temir yo'l g'ildirak bo'ladigan bo'lsa, g'ildirakni juftligini tselikom almashtirishga majbur bo'lamiz. U qanchalik finansiy katta xarajatlarga olib keladi. O'shaning uchun bandajli g'ildirak juftliklari qo'llaniladi. Endi bandajli g'ildirak juftliklari nedopustimiy износ bo'lib ketadigan bo'lsa, misol uchun dopustimiy razmeri bandajimizni 5 cm'dan kam bo'lishi kerak emas. Agar 5 cm'dan oshib ketadigan bo'lsa, 5 cm'dan kamayib ketadigan bo'lsa, razmeri, bandaj razmeri, u stik joylaridan temir yo'l o'sha relsla tutashgan joylarida ozgina zazor bo'ladi, bilasizlar, o'tganda o'sha taraqlab o'tadi sostav. Ana o'shunaqa payt agar 5 cm'dan yuqa bo'ladigan bo'lsa, bandajimizni o'shunaqa stikdan o'tganda, o'tayotgan paytda dars ketib sinib ketishi mumkin. U singanidan keyin harakat tarkibini relsdan chiqib ketishiga olib keladi va dalchi bo'lishi o'sha o'zingizlar tasavvur qilasizlar, katta krupna masshtabli avariya bo'lishi mumkin. Oddiygina shu bandajni ko'p yedirilib ketganligi oqibatida. Endi o'sha narsani oldini olish uchun bizga geometrik parametrlarini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi.
Birinchi tarkibiy qismi demak o'sha geometrik parametrlarni aniqlash qurilmasi. Ikkinchisi optik turdagi qattiq yaxlit quyilgan temir yo'l g'ildiragi sirtining notekisligini va to'lqinlilik parametrlarini aniqlashga mo'ljallangan qurilma. Endi bu parametrga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, to'lqinlilik parametrini olaylik namuna sifatida. To'lqinlilik parametri agar g'ildirak juftligini sirti, ya'ni ichki yuzasining sirti tekis dumaloq emas, balki o'sha to'lqinli bo'ladigan bo'lsa, yurish jarayonida u juda ham katta vibratsiyalarga olib keladi. U juda ham katta vibratsiyalar mexanik qismga juda ham katta salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Har xil yorug'lar, dars ketishlar yuzaga keladi. G'ildirak juftligini o'zi ham katta shikastlanadi. O'shaning uchun bu parametrni ham qattiq nazoratga olish kerak bo'ladi, talab qilinadi. O'shaning uchun bu parametrni ham aniqlashga mo'ljallangan qurilma bor. Shu kompleks defektoskopi ichida. Uchinchisi, qattiq yaxlit quyilgan temir yo'l g'ildiragidagi ichki yo'l qo'yib bo'lmaydigan strukturaviy uzilishlar va nuqsonlar yo'qligini aniqlovchi va nazorat qiluvchi ultratovushli ko'p kanalli defektoskop. Ultratovushli deyapti defektoskopni. Ultratovushi qanaqa xususiyati bor? Ultratovushi shunaqa xususiyati borki, katta ya'ni qattiq jismlarning ichiga singib keta oladigan xususiyati bor. Ultratovush ultra degani juda ham katta qiymatga ega bo'lgan, ya'ni tebranishlar soniga 1 sekundda juda ham katta miqdorda tebranishlar bo'lganligi uchun u ultra tovush deb aytiladi. Ultra tovushchi odamni o'sha eshitish organi, ya'ni qulog'i eshitmaydi. Odamni eshitish organi 20 Hz'dan 20 kilogertsgacha adashmasam bo'lgan chastotaga ega bo'lgan tovushchi, ya'ni tebranishlarni, tovushli tebranishlarni payqolaydi. Undan kamini ham, undan ko'pini ham payqolmay qoladi. Insonning quloqini shunaqa xususiyati bor. Lekin ultra tovush inson organizmiga ta'sirini ko'rsatadi. Ya'ni ichki a'zolarini ichki a'zolariga o'zini ta'sirini ko'rsatadi, miyasiga ta'sirini ko'rsatadi. Inson o'zi birdaniga sezmasligi mumkin, lekin o'sha oqibatini sezadi. Endi o'sha ultra tovushli defektoskoplar bugungi kunda juda ham keng qo'llaniladi. O'sha xususiyati evaziga, ya'ni qattiq jismlarga metallarning ichiga kirib keta oladi. Metallarning ichiga kirish nimaga kerak bizga? Metallni quyish jarayonida metallar ichida qanaqadir unda dumaloq bo'shliqlar paydo bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni o'sha quyish jarayonini texnologiyasini takomillashtirilmaganligi oqibatida yoki qanaqadir ishdagi o'sha ishchining xatosimi deylik. Xullas texnologik jarayondagi kamchilik yuzaga kelishi mumkin. Ichki bo'shliq, ya'ni o'sha metal usti qoplangan bo'ladi, lekin ichi bo'sh bo'ladi. Ana o'sha bo'sh joyi nozuk bo'lib qoladi. Kerakli nagruzkalarga, yuklamalarga bardosh bera olmay qoladi. O'sha yerdan dars ketishi mumkin, sinishi mumkin. O'shaning uchun yangi ishlab chiqarilgan mana shunaqa juda ham mas'uliyatli joylarga qo'yiladigan metal konstruksiyalarni defektoskop yordamida, ultratovush defektoskop yordamida bitta tekshirib olishadi. O'shunaqa texnologik brak deylik, texnologik braklarni, zavodskoy braklarni aniqlash uchun. Keyingisi 4-tinchisi luminesent magnit kukunlar yordamida amalga oshiriladigan magnit kukunli nazorat o'tkazish stendi. Magnit kukun qanaqa xususiyatga ega? Magnit kukunni sepilgandan keyin sirtki yuzasiga, ya'ni detalli yuzasiga, sirtiga surilganidan keyin detalli ustida qanaqadir mikroskopik ko'zga ko'rinmas juda ham kichkina hajmga, razmerga ega bo'lgan yoriqlar bo'lishi mumkin. Ana o'sha yoriqlarning atrofida magnit kukun magnitlanish o'zgacha bo'lganligi uchun o'sha darsni siluetini, ya'ni formasini, ko'rinishini takrorlab qo'yadi. Va defektoskopiyani amalga oshirayotgan defektoskopist
işçi o'sha sirtdagi yorug'i uji ko'radigan bo'lib qoladi. Ko'ra oladigan darajaga keltirib qo'yadi. Bu ham shu shikastlamaydigan nazorat turiga kiradi, magnit kukulli defektoskopiya. Bu yerda ham ultratovush defektoskop bor ekan, demak va magnit kukulli nazorat o'tkazish stendi ham bor ekan. 5-inchisi defektni belgilash moslamalari bloki. 6-inchisi boshqarish pulti xonasi, ya'ni o'sha operator o'tirib ushbu kompleksni, diagnostik kompleksini boshqarib turadi pult orqali. Hozirgi rasmda ushbu hozir ko'rib o'tgan rasmingizda hozir aytib o'tilgan stendimizni, ya'ni kompleksimizni, diagnostik kompleksini strukturaviy ko'rinishi. Hozir sanab o'tdik 1dan 6 gacha nimaligini. 6-inchisi o'sha pultli xona, operator chizib qo'yishgan. Ko'rib turganingizdek, i konveyerli ishlab chiqarish ko'ryapsizlar, konveyer turibdi, o'sha yangi mexanik ishlov belib berib bo'lingan quyma g'ildiray juftligiga, g'ildiray juftligini defektoskopiya qilish uchun o'sha g'ildiray juftligini anaqa ustiga konveyer ustiga qo'yib qo'yishgan, konveyer bo'ylab sekin harakatlanadi va o'sha kerakli texnologik jarayondan paytapni o'tadi, etapma-etap. Bu rasmda ko'rib turganingizlar qattiq yaxlit quyilgan temir yo'l g'ildiragi. Barcha mexanik ishlov berishlardan so'nggi, ya'ni keyingi holati bu. Ko'rib turganingizlardek, buni bu g'ildiray juftligini, bu g'ildirayni o'zini bandaji yo'q, bu quyma. Bunaqa g'ildiraylar gruzovoy vagonlarda, yuk tashish vagonlarida uchraydi. Banda bez bandajni deydi buni. Bunaqa g'ildirayni yuk vagonida qo'llashdan maqsad, ya'ni bandajlikni nima uchun qo'llashmagan? Chunki bu yerda baksavaniya rejimlari bo'lmaydi. Chunki bu yerda tortib dvigatel o'rnatilmagan bu g'ildirayga. O'rnatilishi nazarda tutilmagan. O'shaning uchun bunga bandaj qo'yish shart emas, selna litoy qilib ishlab chiqarsa bo'ladi. Davom etamiz. Keyingi savolga o'tamiz. Vagonli g'ildiray juftliklarini shikastlamagan holda kompleks sinovdan o'tkazish. 275-inchi rasmda SNK KP 8.3 vagonlar g'ildiray juftliklarini shikastlamagan holda kompleks sinovdan o'tkazish uchun mo'ljallangan avtomatlashtirilgan qurilmaning fotosurati ko'rsatilgan. SNK KP deyapti. KP degani kolesnaya para, ya'ni g'ildiray juftligini sinash kompleks qurilmasi deb tushunishimiz kerak. SNK KP 803 vagonlar g'ildiray juftliklarini shikastlamagan holda kompleks sinovdan o'tkazish uchun mo'ljallangan avtomatlashtirilgan qurilmasi yuk vagonlari, refrigerator vagonlar, shuningdek ushbu turdagi vagonlarning g'ildiray juftliklarini, ularda metallning strukturaviy buzilishlarini, turli joylashuvdagi yoriqlar kabi nuqsonlarni, sirt nuqsonlarini ultratovush va uyurmaviy tok usullari yordamida avtomatlashtirilgan shikastlamaydigan holda taftish uchun mo'ljallangan. Demak, ko'rib turganingizdek, ultratovush va endi bu yerda magnit kukunli emas, balki uyurmaviy tok usullari qo'llanilar ekan. Uyurmaviy tok usuli yordamida tekshirish ham o'sha shikastlamaydigan nazorat turiga kiradi. Qurilma statsionar turda, ya'ni statsionar deganda nimani tushunishimiz kerak o'zi? Boshida aytib o'tishim kerak edi. Statsionar degani joyida turadigan, o'zi bilan olib yurish imkoniyati yo'q bo'lgan qurilmaga statsionar qurilma deydi. Ya'ni joyidan siljimaydigan qurilmaga statsionar qurilma deydi. Bitta joyga o'rnatib qo'yasiz, o'sha yerga olib borib diagnostika o'tkazmoqchi bo'lgan g'ildiray juftligingizni o'sha yergacha olib borib o'tkazib, tekshiruvdan yana qaytib olib ketasiz. Ya'ni g'ildiray juftligini yoniga siz bu qurilmani olib bora olmaysiz, chunki bu statsionar qurilma. Qurilma RU1 957, RU1 SHA 957 turidagi
temir yo'l g'ildiraklarining elementlarini avtomatlashtirilgan holda kompleks shikastlanmaydigan taftishdan o'tkazishni ta'minlaydi. Ushbu elementlarning yurish aylanasi diametri yangi g'ildiraklar uchun 964 mm'dan oshmaydi va maksimal yedirilgan g'ildiraklar uchun 850 mm'dan kam emas. Endi tasavvur qilsizlar, yangi g'ildirak juftligi diametri 964 mm tashkil qilsa, maksimal yedirilganidan keyin 850 mm bo'lib qolar ekan. Ya'ni umumiy holda 114 mm 114 mm yedirilib ketyapti. Agar ikkita diametr bo'ladigan bo'lsa, radiusini chiqaradigan bo'lsak, har taraflama o'sha g'ildirak juftligini maksimal yedirilish qiymati 57 mm tashkil qilar ekan. Ya'ni yangi g'ildirak juftligi ekspluatatsiya qilish boshlanganidan keyin 57 mm'gacha sirtidan yediriladi. 57 mm'gacha maksimal yedirilishi. Shunda radiusi diametri 850 mm bo'lib qolgunicha ishlatish mumkin, foydalanish mumkin o'sha g'ildirak juftligidan. Keyin almashtirish kerak bo'ladi. Negaki o'sha boyiga tushuntirib o'tgan narsam dars ketib qolishi mumkin va katta avariyalarga olib kelishi mumkin. Ushbu rasmda ko'rib turganingizdek, o'sha SNK KP803 modelidagi statsionar g'ildirak juftliklarini tekshiruvchi qurilmani ko'rinishi. O'rtada g'ildirak juftligini yurg'izish uchun rels qo'yib qo'yilgan. Relsni ustida g'ildirak juftlik turibdi, ko'rayotganingizdek. G'ildirak ikkala tarafdagi g'ildirakni alohida tekshirish uchun yana optikskiy datchiklari, ya'ni geometrik razmerlarini o'lchash uchun mo'ljallangan va markazini, g'ildirak juftliklari markazini ham razmerlarini va sirtidagi o'sha nosozliklarini aniqlovchi qurilma ham turibdi o'rtada pastda ko'rayotgan bo'lsangiz mana bu yerda. Endi yaqinroq kelib qaraydigan bo'lsak, ushbu rasmlardan ko'rsa bo'ladi, mana bu yerda mana manbalarda datchiklar, optikskiy datchiklar qo'yilgan. Undan tashqari o'sha shikastlanmaydigan nazoratni o'tkazish uchun ultra tovushli defektoskop yoki vihritoku, ya'ni uyurmaviy toklar yordamida nazoratni amalga oshiruvchi qurilmalar o'rnatilgan. Birinchidan geometrik razmerini o'lchashimiz kerak. Geometrik razmeri agar o'sha ruxsat etilgan chegara diapazonida bo'ladigan bo'lsa, davom ettiramiz tekshiruvlarni. Agar razmeri kichrayib ketgan bo'lsa, bu уже переплавкага berib yuboriladi. Buni davom ettirish, diagnostikani davom ettirish umuman kerak emas, chunki уже ishlatish mumkin emas g'ildirak juftligini. Agar razmeri, geometrik razmerlari to'g'ri keladigan bo'lsa, o'sha defektoskopiyani boshlashadi. Ya'ni g'ildiraklarni o'zini defektoskopiya qilinmoqda bu yerda. Bu yerda esa g'ildiraklar juftligi markazini defektoskopiya qilinmoqda. Ko'rib turganingizdek. Endi bitta narsani ta'kidlab o'tish kerak bo'ladi o'z o'rnida. Defektoskopiyani amalga oshirishdan avval har bir detalni yaxshilab yuvib, quritib, ustidagi o'sha yog' qoplamalari deysizmi, moy qoplamalari yoki qanaqadir yopishib qolgan kirlar, begona narsalar, begona qoplamalardan tozalab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Agar kir bo'ladigan bo'lsa, defektoskopiyani natijalari xato chiqishi mumkin bo'ladi. Shu narsani inobatga olgan holda o'zini har bir detalni defektoskopiyadan o'tkazishdan avvalgi texnologik jarayoni bor. Ya'ni o'sha yuvish, quritish, tozalash ishlari. Ushbu statsionar qurilmani, ya'ni SNK KP803 qurilmani asosiy texnik xususiyatlarini o'qib chiqamiz hozir. Demak, ultra tovushli va EMA elektromagnit akustik kanallari soni. Qattiq yaxlit quyilgan g'ildiraklarni taftish uchun 25 ta elektromagnit akustik kanallar.
G'ildirak jufti o'qini taftish uchun 13 ta kanalga ega. Uyurma tok kanallari soni g'ildirak obidining yon yuzalarini taftish uchun 16 ta. Ya'ni g'ildirak obidining yon yuzalari mana mana bu rasmda ko'ryapsizlar, diagnostika qilinadi. Mana mana shu yerda 16 ta uyurma tok kanallari bor ekan. G'ildirak markazini tekshirish uchun bizda 13 ta mana bu yerda 13 ta kanallari bor. Elektromagnit akustik kanallarning soni. Davom etamiz. Yurish yuzasini taftish uchun 8 ta kanalga ega. Yurish yuzasi mana bu yerda va mana bu yerda ko'rsatilgan yurish yuzasini taftish jarayoni 8 ta kanalga ega ekan. Diskdan obitga o'tish, ya'ni galtelni perexod deydi, galtel o'tish joyini taftish uchun 20 ta uyurmaviy tok kanallari bor. Galtelni perexod mana mamatda, ya'ni g'ildirak markazi g'ildirakni o'ziga birlashtiriladigan, biriktiriladigan joy. G'ildirak juftligini o'qini taftish uchun 8 ta g'ildirak juftini o'qi. Mana bu yerda ko'rsatilgan. Davom etamiz. Ultra tovush tebranishlar nominal chastotalarining qiymati 0.4 MHz'dan 5 MHz'gacha diapazonda bo'ladi. 3 xil diapazonda. 0.4 MHz oraliq diapazonda o'sha 2.5 yo 3 MHz'ga teng bo'ladi va 5 MHz'li chastotalarda ultra tovush yordamida defektoskopiyadan o'tkazamiz. 5 MHz degani bu 5 million Hz degani, ya'ni 1 sekundda 5 million marta tebranadi. Bizani o'sha foydali signalimiz. 5 million marta tebralgandan keyin u ultra tovush hisoblanadi. Ultra tovush tebranish o'sha qattiq jismni ichiga kirib, qattiq bo'shlig'i bor, qattiq o'sha texnologik brak joylari borligini aniqlab beradi. Ultra tovush tebranish chastotalarining nominal qiymatlaridan nisbiy og'ishi 10% atrofida. Undan oshmaydi. Bu yerda keyingi parametrda PEP tushunchasi ishlatilyapti. PEP iborasi nima degani? Bu o'rischa abbreviatura piezoelektrический преобразователь. Ya'ni piezoelektrik o'zgartkich. Ushbu o'zgartkichi nominal kiritish burchaklari qiymati 0 dan 90 gradusgacha burchak darajalariga teng. Zondlash impulslarining chastotasi yo'l datchigi tomonidan belgilanadi. Taftish zonalari diapazoni. G'ildirak juftliklarining g'ildiragi egiluvchan PEP uchun 0 dan 130 mmgacha. Tekis piezoelektrический преобразователь uchun 5 gradusdan 5 mm'dan 125 mm'gacha bo'ladi. To'g'ri birlashtirilgan PEP uchun g'ildirak juftligi o'qi 100 mm'dan 1900 mm'gacha, egiluvchan PEP uchun 200 mm'dan 1020 mm'gacha yurish razborosi bor. Korxonani standart namunasidagi aralangan turdagi sun'iy nuqsonlarda uyurmaviy tokli taftishni o'tkazishda qurilmaning sezgirlik chegarasi chuqurlik 0.5 mm, kengligi 0.1-0.3 mm tashkil qiladi. Bu yerda korxonani standart namunasidagi aralangan turdagi sun'iy nuqsonlari deyapti. Ya'ni o'sha defektoskop o'zini ishlayaptimi yoki buzilib qoldimi tekshirish uchun agar qanaqadir shubha uyg'onadigan bo'lsa, misol uchun odamzod shunaqa bo'ladiki, deylik, men defektoskopistman, g'ildirak juftliklarini tekshiryapman deb bir 10 ta g'ildirak juftligi o'tdi-da, bitta ham defekt topilmadi. Hammasi soz holatda. Keyin men uje o'zimdan o'zim ushbu narsani guvoh bo'lganimdan keyin shubha uyg'onadi menda. Ya'ni defektoskop o'zi ishlayaptimi-ekan? Balki defektoskop o'zi buzilib qolgandir degan tushuncha shubha paydo bo'ladi menda. O'sha paydo shubha paydo bo'lganda defektoskop o'zini tekshirib olish uchun namuna namunalar bo'ladi. Ya'ni etalonlar deymiz. O'sha etalonlarda
bize defektoskopik kompleksi yani şu bu tekshiruv nazorat o'tkazish kompleksini tekshirib olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. O'sha tekshirishdagi sezgirlik chegarasi chuqurligi 0.5 mm, kengligi 0.1-0.3 mm tashkil qiladi. Arralanish va burg'ulanish kabi sun'iy nuqsonlarda ultratovush tekshiruvi uchun qurilmaning sezgirlik chegarasi normativ hujjatlarga muvofiq. Qurilma quyidagi xizmat funksiyalarini, qo'shimcha funksiyalarni amalga oshiradi. Nazorat natijalarini qayd etish va saqlash. Demak, ushbu kompleks qurilmada xotirasi ham bor. Nazorat natijalarini, nazorat, ya'ni nazorat protokolini elektron va qog'oz shaklida chiqarib berish. Demak, qog'oz shaklida chiqarib berish uchun ushbu kompleksda printeri ham mavjud ekan. Printerni ulash imkoniyati ham bor ekan bizda. Qurilma agar g'ildirak juftliklari tekshiruv joyida ritmik tarzda uzatib berilsa tekshiruv joyiga va ularda nuqsonlar bo'lmasa soatiga kamida 10 ta g'ildirak juftliklarini tekshirishni ta'minlaydi. Ya'ni agar boyiga holatni eslaymiz, yana men defektoskopistman, tekshiryapman. Agar hech qanaqa nuqson bo'lmasa g'ildirak juftligida, agar menga o'sha g'ildirak juftliklarini kimdir ritmik tarzda uzatib turadigan bo'lsa, men 10 tagacha kamida 10 ta g'ildirak juftligini 1 soat davomida tekshirish imkoniyatiga ega ekanman. Agar nuqson aniqlanadigan bo'lsa g'ildirak juftligida, bu uje o'sha defektoskopiya jarayonini cho'zilishiga, vaqtini cho'zilishiga olib keladi. Chunki aniqlangandan keyin uni tekshirish kerak bo'ladi. O'sha yoriq misol uchun aniqlanadigan bo'lsa, yoriqni hajmlari, razmerlarini aniqlash kerak bo'ladi birinchi jihatda. Unga uje ko'proq vaqt ketadi. Va bugungi mavzuyimizga oid ma'ruzamiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.